Osmonni ko'ryapsizlarmi, musaffoligini? Xo'p, sizlarga musaffo osmon tagida man sizlarga ajoyib biznes haqida ma'lumot beraman. Ko'rib turgan qoliplaringlar пеноблок обычный va yevro variantdagi qoliplari. Xo'p, bularni hozir birma-bir sizlarga komplektini tanishtiraman. Hozir sizlarga birma-bir assortiment holatda bo'ladi qoliplarimiz. Birma-bir tanishtirib va narxlarni aytib o'tib ketaman. Xo'p, qoliplarimizni ko'rishinglar mumkin. Har xil turlardan bor. Turlarga qarab narxlari o'zgarib boradi. Xo'p, sizlarga birinchi komplektimni tanishtiraman. Bu komplektim обычный variant bo'ladi. Komplektida nima bo'ladi degan akalarimiz uchun пеноген, 3 ta qolipi, раствор bochka, kompressor, mikseri bo'ladi. Bu komplektimizning narxi, joyidagi narxi 700 dollar, vodiy bo'ylab 750 dollar, O'zbekiston bo'ylab 800 dollar qilib beramiz. Ikkinchi komplektimiz ham обычный variant bo'ladi, faqat buni belida ikki qator profili bor. Bu komplektimizning narxi joyida 750 dollar, vodiy bo'ylab 800 dollar, O'zbekiston bo'ylab 850 dollar qilib beramiz. Uchinchi komplektimiz hozirda trendda yuribdi, talab judayam kuchli. Bu yevro variant bo'ladi, komplekt holati. Buni qolip qanday bo'ladi deganlar uchun belida ham yetti qator profili, tagida ham xuddi shunaqa yetti qator profili bo'ladi. Bu komplektimizni narxi joyida 800 dollar, vodiy bo'ylab 850 dollar, O'zbekiston bo'ylab 900 dollar qilib beramiz. To'rtinchi komplektimizga keladigan bo'lsak, bu ham yevro variant bo'ladi, faqat listlari legoli bo'ladi, legoli variant bo'ladi. Bu komplektimizni narxi joyida 850 dollar, vodiy bo'ylab 900 dollar, O'zbekiston bo'ylab 950 dollar qilib beramiz. Xo'p, beshinchi komplektimiz turbali variant bo'ladi. Mana ko'rishlar mumkin, oralaridan turbasi o'tgan. Bu komplektimizni narxi, joyidagi narxi 900 dollar, vodiy bo'ylab 950 dollar, O'zbekiston bo'ylab 1000 dollar qilib beramiz. Kimga shunaqa пеноблок uskunalari kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsanglar, bonuslari bilan qilib beramiz. Hozir aloqaga chiqqan akalarimizga chiroyli qilib, manfaatli qilib beramiz.